Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan g'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ko'pchilik obunachilarimiz kommentariyada Müslüman ayollarımız, orangi ayollarımız uchun liboslar taqdim etishimizni iltimos qilishgan. Obunachilarimizning xohish istaklarini inobatga olgan holda bugungi videomizda orangi ayollarımız uchun, Müslüman ayollarımız uchun bahor yoz mavsum liboslarini taqdim etishga qaror qildik. Ushbu liboslar fasonlaridan foydalangan holda, andoza olgan holda chevar tikuvchilarimiz o'z mijozlariga yanada chiroyli liboslarni tikib berishlari mumkin. Bu liboslarni men Instagram sahifalaridan olganman. Tikuvchilarimiz va obunachilarimizga foydamiz tegsa, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. Telegram tilkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, xohish istaklaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram tilkamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib boshqa harakat qilamiz. Yana undan tashqari, biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, opisaniyadagi telefon raqamimiz orqali tortinmasdan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.